Aka, assalomu alaykum. Boshimsiz, charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Tinchmisiz, aka? Siz boya artsa quralay, ko'zi quralay, hammani yodingdan chiqarding, quralay degan qo'shiq aytgansan, aka. Yo'q, boshqa qo'shiq, boshqa qo'shiq. Adashtirdingiz, aka. Hazillashdim, hazillashdim. Uni uyqu degan oshnam eshitadi. Men sizni qo'shiqlaringizni eshitgan. Tamarada ham qo'shingiz bor, qadamin bosib dana dana, aka. Eshitgan Rost, ekansiz. To'g'risimi, shuni aytqansiz? Ha, shu. Bitta jonli aytib beralasizmi? Aytib beraman. Uyda olib tursam bo'ladimi, aka? Bo'ladi, Chunki bo'ladi. ertaga men qishloqqa borib maqtanaman, shu artistman, ko'rishdim desam. Bo'ldi, bo'ldi. O'zi qayerdansiz? Men Qashqadaryodanman. Yo'q, Qashqadaryoga juda Ha, yaxshi ko'raman. Aka, bunday qilib orqa kamera qilib olaman. Aka, meni xotinimni aytib, Jonibek, Jonibek. Bo'ldi. Qarang, Nigorada ham qiz taylab ketganda meni. Ha. Nigora nimaga taylab ketding? Tushmaydi-ku. Mayli, aka, Nigora nimaga Nigora taylab deb aytib, Tom Tamarani Nigora. Bo'ladi, shunday deb ayta olasizmi? Bo'ldi. Bo'ldi, Nigora deb ayting dag'ini. Jonibekni nimaga taylab ketding? Jonibek hozir zo'r ketgan. iPhone 15 im bor, qara. iPhone olgan deb jang. Qara, sen meni baxtimga kirashganmiding? Otang ikkoving bilasan, meni taylab ketuvding. Kimni ko'rib qoldim? Assalomu alaykum, Nigoraxon. Jonibek hozir kuchayib ketdi judayam. Mana Toshkentda yuribdi hozir. Siz uchun qo'shiq yozdiryapti mana. Qadamin bosib dona dona keladi yarim men tomona. Chalaman sen uchun gitara. Nigora, Nigora, Nigora. Jonibek, tashlab ketmang. Hozir Jonibek juda ham kuchayib ketgan. Eshitdingmi, Nigora, erkak kishini baxti bilan kirashgan kuning ayolning дух sinadi. Молодец, aka. Rahmat. Bo'ldimi? Lekin 2006lar ham sen qayerda yashaysiz, aka? Bu kim? O'rtog'im. Aka, Xizmatimiz bor, to'y xizmatiga ketdi. Ha, mayli, nima qilay, aka? Endi men bu kishini muxlisiman. San'atda jirgan aka, san'atda jirgan odam bor-ku, xalqni dardini bilish kerak. Siz men dardimni Yo'q, bilasiz. muxlislar. Muxlismisiz? Qarang. Aka, 2006lar, shunday 2006lar qaytma, дух ing sindirma deb jang. Bo'ldi. 2006lar дух ni sindirmang, qaytmang. Сила. Сила. Uylaringga bor. Nima? Uylaringga bor deng. Nima? Uylaringga bor deng. Uylaringga bor. Молодец, aka, endi to'xtang, hozir Qodir tog'am muxlisingizda. Qodir aka, boyagi artistni ushlab oldim. Xorazmcha qo'shiq aytadigan ana. Ozgina shoshayotgandek, aka. Qayerda yashaysiz? Boradigan joy xizmat. Ha, boravering, aka, sizni kim ushlab turibdi? Men ushlab turibmanmi sizni? Bitta video tushib olamiz, keling, Men keling. Bobur akam bilan ham gaplashganman. Aka, siz bilan gaplashganmanmi? Hop. Kim, qaysi akamga jo'natay turuvdim? Ha, Marziyammamga. Marziyammam muxlisingizda. Marziyamma, gapning pulini taylab turing deng. Marziyamma, gapni pulini tashlab turing. Bo'ldimi? Ha, to'xtang. Boshqa Kech qolyapsiz, bobur. Ha, na aka, har kech qolasiz. To'g'ri tushuning, aka, sovg'amda shamollab qolaman. Qor ham yog'yapti, qarang. Aka, to'rtta qo'shiq aytganingizga shamollab qolaman deb o'zingizdan quyoshni yasab olasizmi, aka? Yo'q, unaqa emas, aka. Nimani yasab olasiz? Man Oymisiz ya siz? To'rtta qo'shiq aytgan odam, aka, xalq xizmatdamisiz? Yo'q, aka. Bo'ldi, mana qarang. Aka, qarang, qor ham yog'yapti. Qilbirin сила, qilbirin легенда deng. Shuncha Girib video gapirib bering. Ha, yana bitta ayting, aka, kamayib qolaman, tegab qolaman gapingiz, aka. Xo'p, keling, keling, keling. Nima? Qilbirin сила. Qo'lburun сила. 90-yillar Navro'zni zo'r qilding. 90-yillar bu yilgi Navro'zni zo'r qiling. Молодец, bo'ldi, aka. Endi Endi bo'lar, endi bir ruxsat bersangiz, aka. Men, aka, sizga ruxsat berganman, sizni ushlab turgan joyim emas. Biroq pul yordam qilib tura olasizmi? Pul qancha kerak, aka? O'zi pulga so'rab ko'rdim. Bu videolar ham uncha emas. Aka, bir 200 ming berib turing, bu yerga hozir oshnalar bilan. Qo'lingizda iPhone 15, lekin pul Yo'q, bu aka meniki emas, to'g'risi. Hazil. Miji degan oshnamdi. Miji degan oshnam. Bu Ya noto'g'ri tushunmang. 300 ming qilib bera olasizmi, aka? Taksi sal qimmatda bu yerda. 300 ming. Man pulingiz ko'p ekan. 300 ming pulingiz ko'p ekan, aka. Aka, rozi bo'lasizmi? Duo qilib qo'ysangiz. Bo'ldi, bitta duo oling. Bobur akamga bir berding, Bobur akam menga 300 ming berdi, Bobur akamga 30 million qilib bergan. Boburlar o'zi har doim легенда bo'lgan, сила bo'lgan. Keyin siz otingiz kim? Akbar. Akbar aka, siz berdingizmi pulni, bu berdimi? Bobur berdi, Bobur. Ha, Bobur aka, siz bo'lmasam qo'shilmang, aka. Bo'ldi. Bobur akam ishlar rivojini bersin, aka, lekin malad qo'lingiz nima qaltiraydi, aka? Sovuqdan shuning uchun aytyapman-da. Chachingizga sariq qo'yib olgansizmi? Ha, Kiyib, kiyib. Ketaman deyapsizmi? Bo'ldi. Aka, rahmat, lekin молодец, gap bo'lishi mumkin emas. Yomon qilsam bo'ldim. Sizday artistlar ko'paysin, har doim xalqqa pul berib yursin. Omin, Allohu akbar. Prank edi. Shunday qo'lingiz ketdi. Ana kamera bor. Qo'lingiz ketdi. Hamma bo'lishi, aka. Lekin 300 mingga rozisiz. Roziman. Aytdim-ku, sizni kimdir jo'natib.